Gentra izlab yurganlarga Buxoro avtomobil bozoridan Gentralar narxlaridan boshlaymiz. Bugungi videomiz Gentralardan bo'ladi faqat, har xilidan. Puli yengillardan boshladik. 6500 dollarga Gentra ko'rsatamiz, akalar. Bugun 28 dekabr, yakshanba. Buxoro avtomobil bozori, Gentralar narxlari. Puli yengil bitta akamizdan chiqdi. 6500 yomon dedilar. 15-yil mexanika Gentramiz chiqdi. Puli yevro variantmi, to'g'rimi? Aha, yevro. Yevro eksport varianti bu. Поколение gazlarigacha bu. Metan, a? Metan. Mejgar pulti bu. Motor ходовой qanday, to'g'ri? Yaxshi. Yurishi yaxshimi? Balonlari yangiday почти. Ancha yuradi hali. Xo'sh. Краска si qanday buni o'zi? Краска si mana крыло da bir tomonda bor. Bir tomon крыло ga. Motor ochilganmi? Yo'q, ochilmagan. Ochilmagan, a? Ochilmagan. Motor ochilmagan. Motor remont bo'lmagan hali. Xo'sh, metan 4 поколение, экономайзер lik. Bor. ABS yo'q. Benzin nima ekan? Без ABS ekan. 6,5 ming kam bor aka. Ходовой lari yaxshimi? Yaxshi. O'zim haydab yuraman. Nechta yuribdi u? 165 tami? 165 ta. 165 ta bo'lmabdi hali. Metan. Qancha qilib berasiz, to'g'ri? Xo'sh. Bo'lari shu 6 atrofida. 6 lab esa berasiz. Ha. Yubor ilovasi orqali Rossiyadan turib nafaqat komissiyalarsiz pul yuborishingiz, balki uydagilaringizga ro'zg'orbop bo'lgan sovg'alarimizni yutib olishingiz mumkin. Aksiyamiz doirasida televizor, kir yuvish mashinasi, smartfon, mikroto'lqinli pech, chang yutgich va pul yutuqlari sizni kutib qoladi. Ushbu sovg'alarimizdan birini yutib olishni istasangiz, ilovamizni yuklab oling va qolganini o'zingiz sinab ko'ring. Ro'zg'orbob aksiyasida ko'rishguncha. Naqd bo'lsa beraverasiz, to'g'rimi? Yaxshi. Telefon nomeringiz? Xo'sh. 99 450 31 08. 108. O'z nomingizga, ha? Yo'q, unaqa. General. Firmadan. Ha, firma raqami. Firmadan dokument bo'ladi. Ha, Darrov. bu bir kunda. Bir kunga dokument bo'ladi. Hal bo'ladi. Telefon urasizlar. Qiziq bo'lsa tog'on nomerlarini berib qo'yamiz. Keyingi mashinamiz 2017-yil ishlab chiqarilgan mexanika Gentra mashinamiz. Ko'rib turibsizlar, avtomat diskalar qo'yilgan. Mashinamizga propan gazlari bor. Состояние si yaxshi. 17 mexanika. Buxoro avtomobil bozorida har hafta yangi narx-navolarni kuzatasizlar. 28 dekabr sanasidagi mana narx-navolar. Propan 4-поколение bo'lsa kerak manimcha. Optra faralar qo'yilgan, Malibu rul qo'yilgan mashinga, yaxshi чехол lar taqilgan. И monitori ham bu. Пробег i 125 ta ko'rsatib turibdi. Agar o'ziniki bo'lsa yaxshi. Xo'sh, video registrator qo'yilgan. Краска si qanday aka? Родной mi? Полный. Полный родной. Balonlari yaxshi balonlar. 16 ta diskasi. 16 diskalarda. Balonlar Nexen. 4 поколение propan qo'yilgan, ABSlari bor, mexanika. Kimga yoqsa, aka головка, polovka bo'lmagan. Головка bo'lmagan, o'chilmagan holi, motori ключ tegmagan deyaptilar. Pulini qancha qilib berasiz aka? 8300 kelishamiz. 8300 dollar kami bor. Kelishtirib berasiz. Kelishamiz. Kelishamiz, ha? Naqd bo'lsa nechiga baraka qilamiz, nasib bo'lsa aka, yangi yil oldi. Kelishtirib beramiz, kelsinlar. Ko'rsinlar. Chiroyli qilib o'tib beramiz. Mashina yo'qsa haydab ko'rsalar bo'ladi. Ishi yo'qmi aka, ходовой, Ishi yo'q. motor, коробка, Yangan. ishi yo'q, расход yo'q. Qiziq bo'lsa telefon qilasizlar. Nomeringizni ayting. 93lik 656 72 75. Rahmat aka, charchamang. Sog' bo'ling aka. 2023 41 mingta yurgan 3-pozitsiya Gentra ko'rsatamiz. Avtomatdan bo'lsin deganlarga. Mana tayyor. Nechta yurgan dedingiz? 41 ming. Краска si полный родной. Propan поколение. Поколение propan qo'yilgan. Xo'sh, американка fara qo'yilgan, yumshoq balonlar qo'yilgan. Тонировка ham urilgan, Optra stop ham qo'yilgan. Mana shu Gentra. Полный родной, тонировка lik. Salonda Malibu rul и yaxshi чехол lar ham qo'yilgan mashinga. Пробег i 41 ming, tablolari terilgan. Tayyor mashina, kimga qiziq bo'lsa, pulini kelishtirib berasizmi, aka? Qancha qilib berasiz? Shu siz obunachilar desa, kelishtirib beramiz, aka. 14 ming qancha aytyapsiz? 14,5. 14,5 aytyapsiz. Реальный bo'ladigan necha pul, aka? Ustida kelishamiz, aka. Ustiga kelishamiz. Telefon raqamimiz? 88lik 359 87 87. Variantga bermaysiz, a? Yo'q. Berasizmi? Yo'q. Qarzga yo'q, naqdga faqat. Bo'ldi, aka. 1.8 Lasetti so'raganlarga 2011-yil mexanika Lasetti mashinamizni ham ko'rsatamiz. Buxoro avtomobil bozoridan metallika rangda. Пробег qancha bo'ldi, aka? 218. 218 mingta yurdi. Motor ходовой qanday? Ishi yo'q. Ishi yo'q. Motor ochilmagan. Motor ochilmagan. Yurishlari zo'rmi? Balonlari yaxshi. Gazi bormi, aka? Metan ustalik qo'yilgan. 1.8 ishlashlari yaxshi. Hamma joy родной, o'ziniki. Hamma joy родной. Voy. Mexanika. Jampul. 5000. Boshla. Pulni necha pul berasiz, aka? Bugun 6,5 deyapmiz, aka, kelishadigan joyi bor. 6,5, kelishiladigan joyi bor. Kam bor, a? Kam bor. Olib minadimi nasib bo'lsa, aka? Nasib bo'lsa, yaxshi kunlar oladigan odam. Aha. O'tib beramiz ham pulidan. Kelishamiz, aka. Telefon raqamimiz? Telefon raqam 99 99 736 06 34. 736 06 34. Bo'ldi, aka, telefon qilib kelishasizlar. 22 mexanika yana bir dona ko'rsatamiz. 89 ming пробег da и bunga metanlar qo'yilgan. Краска sichi, aka? Краска karnizda пятно si bor. Mana shu karnizga пятно si bor, a? Eshik, Toza. bu eshiklar, крыло lar toza. Toza. Charm balonlari. Oyog'ida пробег i 89 ta monitor qo'yilgan. Aka, чехол, чехол chi, чехол i bormi? Чехол yo'q. Чехол yo'q, a? Родной, заводской turibdi. Mana shu holatda. Aka, bu instrument sumkalar ham ketadimi? 22. Zavod 22. Dokument ham 22, aka? Ha, 22. Чистый 22, ha, ventilatorlar qo'yilgan дополнительный. Narxi qancha, aka? 10 400 so'raymiz, yana kam bor. Kami bormi? Necha pul? O'ndan pastiga bir ikki so'm xayri bormi? Bor. O'tamiz, a? O'tamiz. Mijgari ham bormi? Hammasi bor. Mijgari beraverasiz. Telefon nomeringizni ayting. 99 025 93 91. 93 91 raqamiga telefon qilasizlar. Реальный sini akani o'zlari bilan kelishasizlar. Savdo o'zi bersin, aka, charchamang. 8000 yurgan. 23 8000 kilometr. O'ziniki пробег i. O'ziniki olib. Javob. Toza. Краска ham toza. Toza. Bu diska yangichami? Diska. Yangi 16 diska. 16 шлифовка lik diska и archa baloni. Avtomat. ABSligi, signalizatsiya. Xo'sh. Mers rul, start stop, yangicha monitor. Mana bunaqa start stop. 8200 kilometr. Moshin масло. Paket. Akalar. Xo'sh. Mana bu rulcha ham lekin devonasidan ekan. Signal ekan bu. Bu ikkovi ham signal ekan bu. Faram deyman. Американка faralar, американка ham yaxshi manimcha. Benzinmi? Benzinga. Moshincha lekin масло larga bilinib turibdi. 23. Gaz qo'yilmagan. Заводской. Olib turaman orqasiga. Olib turar. Olib turaman. Puli nechi pul, aka, buni? 15 ming. 15 ming. Kam bormi? Yo'q lekin. Kam yo'qmi? Yo'q. Bo'lishim 15. Yangi aka. Yangi. Лобовой ham gerblik qo'yilibdi-ku. Краска si javob, пробег javob. Пробег javob, aka. Краска ni javob. 15 dan kam bordir xayrga. Odamni yaxshisi bo'lsa Kelishamiz. Ha, kelishamiz. Telefon raqamingizni ayting. 91 821 56 26. 91 821 56 26 raqamiga telefon qilasizlar. Masla Gentra izlab yurganlarga qorasidan lyuk, avtomat, hammasi bor. Buxoro moshin bozordan 22-yil ishlab chiqarilgan mexanika Gentra, tayyor, kraskasi top toza, to'rtta yumshoq balonlar qo'yilgan mashinamiz, lekin benzinga yurgan. 45 tami shunaqa yurgan, atigi ko'p emas пробег i. Demeter balonlar turibdi oyog'ida, o'rtacha. Kimga yoqsa, pulini kelishaman dedilar. Yangi yil oldi kelishtirib beraman dedilar. 43 400 kilometr пробег da. Mexanika и nima? Birinchi pozitsiyasida o'sha. Nasib bo'lsa, mashinamiz kraskasi toza, ko'ringlar. Bemalol yoqsa kelishasizlar. Narxi 10 800 aytyaptilar. Aka, kelishtirib berasiz. Ha, kelishtirib beramiz. Assalomu alaykum. Qanchalarga, 10 minglarga berasiz naqd bo'lsa, aka, ishtirni? 10 300 ga beramiz, aka. 10 300 lar bo'lsa kelishamiz deyaptilar. Telefon raqamini aytib qo'yasiz, aka. 90 90 513 513 37 95. Nechi? 37 95. 37 95 raqamiga telefon qilasizlar. Mashinamiz mana shu holatda. 2023, juda kam yurgan avtomat Gentra ko'rsataman, akalar. Puli ham yengil. Bu mashinamiz, ko'rib turibsizlar, zo'r diskalar qo'yilgan, Maybach diskalar. Avtomatdan Gentrani yaxshi чехол lar qo'yilgan, poliklar tashalgan. Пробег ini ko'ra olmadik. Mana kaliti. Hozir пробег ini sizlarga ochib ko'rsataman. 10 800 kilometr пробег. Kapoti ochiq, avtomat без люк varianti. Mashinaga yaxshi balonlar qo'yib qo'yganlar. Qorasidan izlaganlarga bitta чётко мойка qilsangizlar, mashinalar yonadi. Avtomat benzinga ekan, akalar, gazi ham yo'q. Benzinga Gentra. Xo'sh. Родной, bitta пятно dedingiz a? Qayerga? Orqa farang yoniga пятно. Крыло sigada. Mana bu tarafga-da, yo bagajgami? Mana shu yerga пятно. Удар yemagan. Pulni qancha qilib berasiz, aka? Kelishadigan. 12 ming 200. 200 bo'ladi, ha? 12 200 larga kelishamiz. Telefon qilsangizlar bo'ladi, telefon raqamimiz 94 94 383 383 0385. 0385 raqamiga telefon qilasizlar, kelishiladi. Egasidan, aka. Charchamanglar, aka, gazini bosing. 18 Gentra izlaganlarga Buxoro avtomobil bozoridan mexanika Gentralar narxlari bu hafta ko'rib boryapmiz. Nasib bo'lsa, hamma har xil aytyapti, состояние siga qarab narxlar o'zgaryapti. Propan ekan bu menimcha. Metan. 4 metan. Xo'sh, balonlari yumshoq, чехол poliklar qo'yilgan. Monitorlar ishlab o'tiribdi. Шумка ham bo'lganmi, aka? Rul ham qo'yilgan, poliklar tashalgan. Tayyor, расход siz Gentra mexanika. Kraskasi qanday, aka? Пятно ham yo'q. Ozgina пятно si bor. Qayerda? Passajir taraf. Passajir крыло siga пятно bo'lgan, a? O'zini крыло si. Ha. Ha, nechta yurdi, aka? 140 mingta. 140 ta yurdi. Pulini qancha aytyapsiz? 8,5 so'rayman. Qanchaga realni berasiz? 8 dan o'tsa beraman. 8 dan pastga bermaysiz. Yo'q. Bozor lekin ko'ryapsiz. Savdo uncha yo'q bu hafta. Yangi yildan keyin ham tashlaydi narxlar. Kelishtirib, Beraylik, qani. savdo bo'lsa kelishtirib beraverasiz, to'g'rimi? Ha, savdo bo'lsa kelishtiramiz. Telefon raqamimiz. 99lik 036 65 30. Charchamang, aka. Mayli. Sog' bo'ling. Bosaverasizlar, Gentra qiziq bo'lsa, egasidan ekan, nasib bo'lsa. Biz bu yoqdan ko'rib boraveramiz bu boshdan. Kilo nechi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, zo'rmisiz? 2013, полный родной, 140 ta пробег. 13 18 mi, 16 mi? 108. 108 Lasetti 13, полный родной, 368 metanlari bu 15 diska balonlar, yili 13, mexanika, полный родной, 18 metanlik Lasetti izlaganlarga pul yengillardan Sparklar puliga zo'r zo'r Lasettilar beryapti o'zi, akalar. Uchinchi поколение gaz, yaxshi чехол poliklari bu. Qancha yuribdi? Пробег qancha, aka? 140 ta. Puli qancha, aka, buni? 6700. Kelishtirib berasizmi? Ha, kelishadigan joyi bor. Motor ходовой qanday? Закон hammasi. Ishi yo'qmi? Yo'q. Telefon nomeringiz? 91 Aha. 977 Aha. 18 18. 6700 kelishiladi, ha? Joy. Charcha. Joyi bor. Kelishadigan joyi bu. Rahmat aka, sog' bo'ling. Obunachilar, sizlarga 2023 Gentra ko'rsatamiz, akalarim. 30 necha ming yurgan edi? 43 ming пробег yurgan. 4-поколение, propan qo'yilgan. Moshin egasidan, to'rtta archa balonlari ham bor, charmxo. Yo'q, archa balon. Xo'sh, kardinal чехол lari bu, 43 ta пробег, monitorlar qo'yilgan, lyuklik, avtomat, ABSlari. Mijigarni bitta ko'rsating. 909 mijigari bor dedilar. Mana 23-yil kuzov, texpasporti ham 23. Mijigar dominant beraveriladi bu, olib qolinmaydi aka. Yo'q. Mana Vyetnam yaxshisidan qo'yilgan. Mashinamiz ideal, faqat bitta kamchilik desak, aka, endi xafa bo'lmaysiz. Mana shu joyi bu, mana shu joyini to'g'irlatib olasizlar. Краска sepilmagan bu yerga. Mana shu yerni qayerga qilsiz aka buni? Stolboy ozgina mana shu yeri qisilgan ekanda. Mana shu ozgina краска lari sal-sal ko'chgan joyi bu, mana shu крыло siga. Lekin o'zini крыло si sepilmagan. Kimga yoqsa mashinamiz, pulini 13 dedingiz, 12 8 qilib qo'yamiz dedingiz aka. Bir nima o'tasiz yana. Bozor savdolashadi. Xo'sh, telefon raqamingizni ayting. 94lik 768 0105. Boshqa joyga qirilgan chizilgani yo'q. Qiziq bo'lsa telefon qilasizlar, mashinamiz срочно sotiladi.